واجعل سعرنا على من ظلمنا وانصرنا على من اعدانا. Bizga zulm qiladiganlardan o'ch olishni nasib qilgin dedi payg'ambar alayhisalom mana duolarida. Dushmanlarimizga g'olib bo'lishni nasib qil dedi. Ya'ni bizga zulm qilganlar inshaalloh o'chsiz qolmaydi. Buni payg'ambar alayhisalom ham zulm qilganlarga qarshi o'ch olishlikni Allohdan duo qilib so'ragan. Mana shu mashhur hadislarida. Inshaalloh biz ham mana shu so'zlarni takrorlab qolamiz. Inshaalloh bizga zulm qilganlar mana shu dunyoda ham o'zini jazolarini inshaalloh oladi. Va la taj'al musibatana fi dinina. Ya'ni dinimizni ichida bir musibatlanib qolmaylik. Ya'ni senga itoatsiz bo'lib, seni farzlaringdan beparvo bo'lib, haromlar bilan mashg'ul bo'lib turib, dinimizda musibatga qo'yib qo'ymagin Parvardigor. Dunyoyimizda musibatlansak hech narsa emas, lekin dinimizni ichida dinimizga noqislik qilib turib musibatlanadiganlardan qilmagin Parvardigor. Va la taj'alid dunyo akbaro hammina va la mablag'a ilmina. Dunyoni eng bir qayg'uradigan joyimiz qilib qo'ymagin. Bizi bor topgan ilmimizni mana shu dunyoni bir g'amini yechadigan qilib qo'ymagin. Parvardigoro mana shu dunyo bilan mashg'ul qilib, shu dunyo uchun mana shuni qayg'usini qilib. Bugungi kunda aytayotganlar bor-ku, mana u o'lib ketyapti, o'sha juvonmay bo'lib ketyapti, qamoqlarda umri o'tib ketyapti, boshqa bo'lyapti, dunyoda mazza qilib yashamayapti deydigan dunyo parastlarni g'amiga o'xshatib, dunyoni g'ami bilan o'tib ketadigan qilib qo'ymagin Parvardigor deb so'ragan ekan payg'ambarimiz. Biz ham mana shu duolarni qilaylik. Dunyoyimizni g'ami bizni hayotdagi eng katta narsamiz bo'lib qolmasin. Mayli qamasin, o'ldirsin, azoblasin, tuhmat qilsin. Lekin seni huzuringa borganda yorug' yuzman boradigan qilgin. Dunyoyimizni g'amini qilib, yumshoq ko'rpamizni g'amini qilib, musulmonlarga Alloh dinini ko'tarayotganlarga toshoq deganlardan bo'lib qolmaylik. Payg'ambar alayhisalom duolarini oxirlarini shunday tugatdilarki, va la tusallit alayna man la yarhamuna. Bizga rahm qilmaydiganlarni Parvardigoro bizni ustimizga bosh chiqmagin. Bizni ustimizga sulton qilib, bizni ustimizda bizga rahm qilmaydigan insonlarni qo'ymagin Parvardigoro deb so'radi. Biz ham Alloh subhanahu va taolodan so'raylikki, bizi üstümüzge fasık bögen, özüden korkmagan, masiyatlardan kaytmagan, Allah farz kigallarını kımasından, haram kigallarga mükkesinden ketken, fasıklardı, hudadan korkmagallardı, bizi üstümüzge sultan kımasın. Bizge rahim kıladigen, bizi özümüzden bögen, senge ibadet, itaat kıladigen, senden haya kılıp, ertege senge yolu kışıya, ümit kılıp, şünge tayargelle köredigen adamlardı, bizi üstümüzge başçıgıyan. Bizi üstümüzdeki fasık bo'lgan Xudodan qo'rqmaganlarni o'zing bizi üstümüzden ketkizgin. Allah'ım, mana shu payg'ambaring o'rgatgan duolarni üstüde senden so'rab qolamiz, senden umid qilamiz ve bütün dünyadaki mazlum mazlumalarga o'zingni najot berishingni, ofiyat berishingni so'rab qolamiz. Xossatan bugungi kunda o'sha O'zbekistonda mazlumlikda bo'lgan o'sha mu'mina onalarimiz, mu'mina opa singillarimiz, mu'min birodarlarimizga o'zingni yordamingni, ofiyatingni berishligini sendan so'rab qolamiz. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.